Uytim ham keldi, oyijon. Charchab ketdim. Aeroportdan mashti kelganicha charchab qoldingmi, bola? Samolyot o'zi g'irr etib borib, g'irr etib olib kelsa, bu nima deganing? U taraflar bizaga yaxshi narsalarni olib keldi, bolajon. Hech qachon nolimagan. To'ba, gapingni qara. Ey, kelin. Siz gap o'ylamasdan boring. Choy paydamlang. Oyijon, axir men ham siz bilan kelyapman-ku. Boring, choy damlang. Xo'p, hozir damlayman. Xotining. Xo'p demadi-da. Shu kelishib yashasak bo'lmaydimi, ha? Rossiyada ham shu janjalinglar qon qildi odamni. Endi bu yerda ham shuni davom ettirmoqchimisizlar? Shuning bilan kelishib yashab bo'ladimi? Buningni bir qarich tili bor. Tartibsiz. Shunda kim yo'qolgan? Opam yo'qolgan. Opes. Qachon yo'qolgan? 1 yildan oshdi ko'rmaganimga. Yerda ham yo'q, ko'kda ham yo'q. Hech unaqa odatlari yo'q edi. Telefonlari ham o'chiq. Aslida tez-tez xabarlashib turardik. Yo'qolganini qayerdan bildingiz unda? Siz ko'rmadi degani, yo'qoldi degani emas. Bolalardan so'radingizmi? Voy, opam o'zi bittagina o'g'li bor. Jiyanni ham topolmayapman. Uni ham telefoni o'chiq. Kimga murojaat qilishni bilmay, siz oldingizga keldim. Tushunarli. Ona bola Rossiyadan qaytgach, birdan yo'qolib qoldi. Nom nishonsiz. 2017-yil 15-sentyabr kuni fuqaro To'rayeva Hakima Abdurahmonovna Angren shahar ichki ishlar boshqarmasiga ariza bilan murojaat qilib, unga ko'ra opasi 1967-yilda tug'ilgan Salimova Xolida Abdurahmonovna hamda uning o'g'li 1991-yilda tug'ilgan Salimov Abbos Karimjonovich bedarak yo'qolganligi to'g'risida ariza bilan murojaat qildi. Rajabov Bekzod Halimovich 2018-yil Toshkent viloyati prokuraturasi tergov tarmoqlari faoliyati ustidan nazorat bo'limi katta prokurori lavozimida ishlagan. Mazkur ariza bo'yicha Angren shahar ichki ishlar boshqarmasi Angren shahar prokuraturasi bilan hamkorlikda bedarak yo'qolgan 2 nafar shaxsni qidirish bilan bog'liq tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borildi. O'tkazilgan tekshirish harakatlari davomida bedarak yo'qolgan deb hisoblanayotgan Salimova Xolida hamda uning o'g'li Salimov Abbos Karimjonovichlarni yaqin qarindoshlari, qo'ni-qo'shnilari, sinfdoshlari, fuqaro bilan yaqin munosabatda bo'lgan shaxslar bilan tezkor tergov harakatlari o'tkazildi. Tushunarli. Rahmat. Menga Ochilova va Marg'ubani shaxsiy ma'lumotlarini tashlab bering. Kechirasiz aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Shu xonadonda yashaydigan Abbos akani ko'rmadingizmi? Abbosmi? Hammalarni. Oxirgi marta qachon ko'rgansiz? Ular Rossiyaga ketishgan. Rossiyaga? Siz bu gapni qayerdan eshitdingiz? Xotinim aytgan. Xotinimga Marg'uba aytgan Xolida opani kelini. Shunda kelinini tashlab ona va bola birga ketganmi Rossiyaga? Ha, shunaqa. Bu kelinga eri pul jo'natmagandan keyin kelin ham o'zi alohida ketgan Rossiyaga, qarindoshlar oldiga. Marhamat. Salomat bo'ling. Bizning jamiyatda hech kim hech qachon hech qayerda izsiz yo'qolib qolishi mumkin emas. Hatto buni o'zi istagan taqdirda ham ilojsiz. Kimdir qayerdadir baribir nimanidir ko'rib qoladi. Ichki ishlar organlari xodimlari shundan umid qilib, surishtiruvni davom ettirishdi. Oylar, kunlar o'tsa-da, ona boladan darak bo'lmadi. O'tkazilgan tergovga qadar tekshiruv harakatlari natijasiga ko'ra, bedarak yo'qolgan deb topilgan Salimov Abbos Karimjonovichning shaxsiga doir ma'lumotlar to'plandi. Salimov Abbos Karimjonovich 1991-yilda Toshkent viloyati Angren shahrida tug'ilgan. 2014-yilda 1994-yilda tug'ilgan Yunusova Marg'uba bilan turmush qurishgan. Ular oilasi davomida bir nafar farzandi bor. Salimov Abbos Karimjonovich doimiy mehnat faoliyati bilan shug'ullanmasdan faqatgina o'sha Rossiya Federatsiyasida, demak, yo'llanma ishchi sifatida ishlab kelganligi aniqlangan. Xolida o'g'li Abbos bilan birgalikda ko'p yillar Moskvada yashagan uchun O'zbekiston Respublikasiga kamdan kam kelib ketib yurgan.
Bobojonov Xurshid Hakimovich, advokat. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ichki ishlar vazirligi jinoyat qidiruv bo'limidanman. Marg'ubaning uyi shu yermi? Ha, opam bo'ladi. Hozir qayerda? Rossiyaga ishga ketgan. Oxirgi marta qachon gaplashdingiz? Kecha. Biror gap bormi? Yo'q, shunda turmush o'rtog'i bilan qaynonasini ham birga olib ketganmi? Eri bilan qaynonasi opam yolg'iz tashlab ketib yuborishgan. Opam o'zi yolg'iz ketgan. Farzandichi? Jiyanim uyda bizga tashlab ketgan. Fuqaro Salimov va Xolida hamda Salimov Abboslarni xorijiy davlatga chiqib ketganligi holati yuzasidan mavjud tusmonlarni tekshirish maqsadida chegara xizmatlariga so'rov xatlari yuborildi. So'rov xatlari natijalariga ko'ra ushbu 2 nafar bedarak yo'qolgan, ya'ni o'sha Hakimaning opasi va jiyanini bedarak yo'qolganligi yoki xorijiy davlatga chiqib ketganligi bilan bog'liq vajlari o'rganilganda, ularni demak uzoq muddatga O'zbekiston hududidan boshqa hududga chiqib ketganligi to'g'risida ma'lumotlar mavjud emasligi aniqlangan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling, o'rta kapitan. Satma. Marhamat, o'tiring. Xo'sh, nima gap? Mahalladan surishtirdim. Hech kimni bu oila haqida yomon gapirgani yo'q. Qo'ni-qo'shnilarning aloqasi yaxshi bo'lgan bu oila bilan. Hatto kelini oxirgi marta 3-4 ta xonadonga mant qilib tarqatgan. Kelin o'zi qayerda ekan? Kelin Rossiyada. Farzandini onasining uyiga qo'yib ketgan. Ukasi bilan gaplashdim. Lekin turmush o'rtog'i bilan qaynonasidan dom-daraksiz xabar yo'q. Rossiyaga ketganligi haqida biron bir isbot bormi? Kelin Rossiyaga ketganligi aniq. Lekin turmush o'rtog'i bilan qaynonasi chegaradan o'tganligi haqida biror bir dalil yo'q. Unda bunday. Kelinni kelishini kutamiz. Siz Rossiyadagi hamkorlarga xabar bering, nazoratga olinsin. Agar hozir chaqiradigan bo'lsak, u qochishga, berkinishga harakat qiladi. Yaxshi kelgandan keyin ushlab, suhbatlashib, biror bir ma'lumotni olamiz. Sizga ruxsat, boravering. Ikkinchi marta To'rayeva Hakima Abdurahmonovna huquqni muhofaza qiluvchi organlarga kelib murojaat qilib, tushida opasi o'zini yashash uyida yurganligini, uni ruhi bezovta ekanligini va opasini topib berish kerakligi to'g'risida ariza bilan murojaat qildi. Mumkinmi? Keling, opa. Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Tinchlikmasda. Kecha opamni keliniga telefon qiluvdim Rossiyaga. Gaplashgisi ham kelmaydi. Opam qani, ering qani deb so'rasam, o'ldi, o'lib ketdi. Men qayerdan bilaman deb shartta telefonni o'chirib qo'ydi. Og'zingdan qoning kelgur. Opam uyiga ochib kiraylik. Bir o'zim kirishga qo'rqaman. Yonimda kirsangiz sal dalda bo'lardingiz-da. Mayli, opa, siz tinchlanib oling. Men xat hujjat tayyorlayman. Ertaga birgalikda borib, xolislar bilan birga uyni tekshirib ko'ramiz. Xo'p? Shunaqa qiling. Tezlashtirib bering. Negadir shu oxirgi paytlarda yuragim g'ash. Yuring, opa. To'rayeva Hakimaning takroriy bergan arizasidan so'ng qo'zg'atilgan jinoyat ishi doirasida fuqaro Salimova va Xolida Abdurahmonovna doimiy ravishda yashab kelgan xonadonida demak tintuv o'tkazish, tergov harakati o'tkazish bo'yicha sanksiya asosida uning xonadoniga xolislar bilan birgalikda borib ko'zdan kechirish to'g'risida tezkor tergov guruhi yakuniy to'xtamga keldi. Voy, hamma yoq sasib ketibdi. Bular axlatlarni ham to'kmagan shekilli. Ostonam nimadir hidi kelyapti. Siz uylarni qarab chiqing. Men hovlini ko'zdan kechiraman.